Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Aziz bizni kuzatib turgan musofir yurtdagi aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, barcha-barchalaringizga avvalambor qulimiz ko'ksimizda hurmatdamiz. Yurtdoshlar hamma sog'-salomat ishlab, sog'ligida omonlikda o'z vatanlariga qaytish va nimaki orzu umid qilgan bo'lsa, barcha o'sha orzu umidlarga yetish nasib qilsin. Yurtdoshlar, All Trip kompaniyamizdan sizlarga yana bir ajoyib yangilikni aytib o'tmoqchiman. Xudo xohlasa yana res qo'ydik. Tojikistonlik birodarlarimiz ham juda ko'p so'rashgandi. Tojikistonlik birodarlarimiz через O'zbekiston res qo'yyapsizlarmi deb bizga juda murojaat qilishgandi. Tojikistonlik yurtdoshlarimizga ham qulay va O'zbekistonlik yurtdoshlarimizga ham. Kanalda mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizni obunasi kuzatayotganlar kimda agar video pastda qizil yozuvda bo'lsa podpisatsiya. Ushbu qizil yozuvni bossangiz qo'ng'iroqcha chiqadi. Qo'ng'iroqchani bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang va albatta burdonidan like bosib qo'ying. Ushbu ma'lumotlarimiz barchaga kengroq tarqalishida sizning o'sha like'laringiz juda katta hissa qo'shadi yurtdoshlar. 30 iyundan yana charter reys qo'ygan All Trip kompaniyamiz Moskvadan Farg'onaga. Moskvadan Farg'ona yo'nalishi bo'yicha amalga oshiriladi bu reys. Moskva Farg'ona 650 ming so'm, so'mda rublda 5500 so'm rublda. Bemalol ushbu biletlarni O'zbekistonlik birodarlarimiz ham sotib olishlari mumkin. Moskva Farg'ona, Moskva Xo'jand Farg'ona orqali, Moskva Xo'jand Farg'ona orqali tranzit Farg'onadan Xo'jandga qulay mikroavtobuslarda sizlarni eltib qo'yishlari mumkin, faqat Tojikiston fuqarolari uchun. Tojikiston fuqarolari uchun Moskvadan Farg'onaga va Farg'ona orqali tranzit Farg'onadan Xo'jandga qulay mikroavtobuslarda sizlarni tojikistonlik birodarlarimizni eltib qo'yishadi yurtdoshlar. Bilet narxi 5500 rubli. Ushbu ekrandagi telefon nomerlarga qo'ng'iroq qilib bemalol bog'lanib, onlayn pul o'tkazmalar orqali bilet xarid qilish qilsangiz ham bo'ladi va metro Kitay Gorod 5-chi bekatdan chiqasiz. Armyanskiy Perulok 9, Strenye 1. Orientir Belaruskiy posolstvoni yonida, o'sha Belaruskiy posolstvosiga qaytganingizda, o'sha Belaruskiy posolstvo Belarusiyani yonginasida Armyanskiy Perulok 9, Strenye 1. O'sha yerda ofisimiz bor, bemalol borib biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin yurtdoshlar. Ushbu ekranga yozib qo'yganman telefon nomerlarini ham, adresini ham va opisaniyada ham telefon nomer adreslar bo'ladi. Bemalol ushbu biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Tojikistonlik birodarlarimiz uchun ham. Yana ko'plab yurtdoshlarimiz savol berishdi, yo'llar yopilyaptimi deb savol berishdi. Yo'llar hozirda yopilayotgani yo'q. Faqatgina shu Toshkentda kimning xabari bo'lsa 28 iyulgacha ba'zi bir cheklovlar bo'ldi. Misol uchun Toshkentga aylanishga boradiganlar o'sha aylanadigan joylar, ya'ni ovqatlanadigan joylar, bir ikkita shu kafe, restoranlar yana ozgina qisqartirilgan rejimga o'tdi. Hozirda unaqacha vahimali holat yo'q, aviakompaniyaga ham ta'sir qilgani yo'q. Kimda kim bilet olgan bo'lsa, ushbu chisla olar oralig'ida bilet olganlar, biletingizdagi samolyot reys nomeri, aviakompaniya qaysi kompaniya, samolyot reys nomeriga qarab turib telefon qilib bilsangiz ham bo'ladi, ushbu reys admin bo'lganmi yo'qmi, yoki o'zingiz bilet olgan joyga telefon qilib o'sha aviakassadan ham ma'lumotlarni olib bemalol, agar admin bo'lmagan bo'lsa, uchadigan bo'lsa bemalol testdan o'tib, qo'lingizda shu test qog'oz javobi bilan uchib ketsangiz bo'laveradi yurtdoshlar. Dokument sohasidan ham yana juda ko'pchilik savol berdi. Dokumentni yana yangi qaror chiqardi Rossiya hukumati. Shu 31 dekabrgacha yana cho'zildi, lekin bu ofitsialni hozirda ayni vaqtda hozir ishlab turganlar uchun, ya'ni bu yerdan yangi borganlar, aniq ofitsialni ishda ishlab yurganlar, ular albatta hech qanaqa cho'zildi-ku deb beparvo bo'lib yurmang. Registratsiyangizni ham o'z vaqtida qiling, patentingizni ham o'z vaqtida to'lovlarni qilib
doğru yürüyüşünüzde maslahat verip olgan bulardım. Bu fakat bir yerden yangi borganlar, bizatın işi borlar, bir yerden yangi borganlar ham borup patent topşuradı, registrasiya kıladı, hamasını uz vaxtı, her ay tulağını kıladı. Yani ofisyan işler borganlar, haması bu patentlerini, registrasiyalarını uz vaxtı kılıp, tulağlarını amalga uçurup, işlerini maslahat veremez ilk boşlar. Bu, şu uygulmaya koyan yok ki işsiz olsayız, uşana kadar, uşana kadar vaziyatlı borganlar, vaktinçalik uşa dokumentlarını çözdürmezden, registrasyonu uşa çözdürmezden yürsengiz bu leyredi. Bu lekin hamma uçun hamma imas işleyatganlar albatta oz vaxtıda hamma dokumentlarınızda pariyat yakılıp oluşunuzda maslahat bergen bulardım. Oltrip kampanyadan sizler gene ait buldum. Farovon orkali Moskva'dan Xo'jandga parvoz 30 iyun günü charter reys Moskva Farovon'a yönelik boylap amalga oşırladı. Charter reyslar narxı 650 ming so'm, rublda 5500 rubli, Moskva Xo'jand Farg'ona orqali tranzit, Farg'onadan Xo'jandga qulay mikroavtobuslarda faqat Tojikistonlik birodarlarimizni 1 million 150 ming so'mga o'sha ushbu narxda bemalol avtobusda tranzit xizmati olib borib qo'yadi yurtdoshlar. Sizning qo'lingizda o'sha 3 soatidan 72 saat oldum bo'lgan, ya'ni 3 gün oldum bo'lgan, 3 kalendar kun oldum bo'lgan kechiktirmay PCR testining salbiy yaxshi o'sha javobi qo'lingizda bo'lsa bo'ldi. Parvozlarni bron qilish telefon nomerlarini yozib qo'ydim, bemalol ekrandagi adreslar va ushbu telefon nomerlariga qo'ng'iroq qilib onlayn ravishda biletlarni sotib olsangiz ham bo'ladi va adresimizga borib ham biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Armiyanski Pirolog 9 treniya 1 metro Kitay Gorod 5-chi vihtdan chiqasiz. Arenter Belaruski posolstvoga qayriladigan o'sha Belaruski posolstvo ko'chasida. Bemalol biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi yurtdoshlar. Pastda opisaniyada ham qoldiraman telefon nomerlar, adreslarni va birinchi kommentariyada ham qoldiraman. Albatta kanalimizni obuna bo'layotganlar obuna bo'lishni unutmang va bir donadan like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizni, şu videomuzni ko'proq odamga, ko'proq ommaga tarqalishida sizning like'ingizning hissasi juda katta bo'ladi yurtdoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videoroliklarimizda sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz.